Men hech kim yo'q joyning o'rtasiga katta doira chizdim va bu bizning tasodifiy obunachimiz. Agar u shu doiraning ichida 100 kun yashab qolsa, unga 500 ming dollar beramiz. Doiraga kir va 100 kunlik sanash hozir boshlanadi. Taymer ishlayapti. U 100 kun davomida shu doiraning ichida yashashi kerak va bu yerda hech narsa yo'q. Kris, men hozir uyni tushiraman. Tushib ketmasa bo'ldi. Bilasanmi, Kris umuman bu narsaga o'qimagan. Gaz pedali qaysi edi? Ehtiyot bo'l, zina. Sekin, sekin. Xo'sh, mana, uyning ichida 100 kunga yetadigan oziq-ovqat, kiyim-kechak va kerakli buyumlar hammasi bor. Voy, bu yomonroq bo'lishi mumkin edi. To'g'ri. Mana bu Shevinning oilasi. Ular so'nggi marta xayrlashishiga ruxsat berdim. O, kelinglar, kelinglar. Men doiradan chiqayotganimda sizlar shu yerda bo'lasizlar. 500 000 dollar bilan. Lekin sizlarni sog'inaman. Biz ham sizni sog'inamiz. Video endi boshlangani bilan allaqachon his-tuyg'ularga to'la. Omad, Shevin, 500 ming garovda. Xayr, yaxshi qoling. To'g'risi, biroz hayajondaman, ammo 300 kaloriya. 100 kun hammasini rejalashtirish kerak. Ovqatni joy-joyiga qo'yaman, kiyimlarimni tartiblayman. Bir kecha o'tdi. Endi 99 kun qoldi. Keling, endi hammasini tartibga solamiz. Bu keyingi 100 kun davomida yeydigan ovqatlaring. Agar bularni 50 kunda yeb tugatsang, bo'ldi, o'yin tugaydi. Dastlab qaraganingda juda ko'p bo'ladi-yu, lekin joylashtira boshlasam unchalik emas ekan. Biz uning har bir harakatlarini 24 soat davomida kuzatadigan o'nlab kameralar o'rnatdik. Agar u shu qizil chiziqni bosib qo'ysa, darrov bilamiz. Men mag'lub bo'lmayman. Hech kim meni o'yindan chiqara olmaydi. U hali ham biz bilan gaplashyapti, lekin biz treyler tashqarisidamiz. Chimi shu yerdami? Yo'q, ular chiqib ketgan. Voy, men uni yomon ko'raman. Kris uyimni mukammal joyga tushirgani uchun dushimdan suv oqmaydi. Rahmat senga, Kris. Endi 100 kun shunga chidashim kerak. Bugun osmon bulutli, sabzavot ekish uchun ayni payt. Voy, oz qoldi. Men yurayotganimda juda ham ehtiyot bo'lishim kerak. Chunki shu qizil chiziqni bossam, o'yin tugaydi. Bu chiziqni bosish o'lim. Endi o'rtadagi yog'ochlarni olib chiqaman va shunaqa kichik ikkinchi joy qurmoqchiman. Shevin, men keldim. Qalaysan, yaxshimisan? Bir daqiqa. Bu nima ekan? Bu Cheerios-ku. Shu bitta donni 100 kunga yetkazmoqchimisan endi? Bilardim. Albatta. Man hayronman. Shevin qanchalik tezda o'ziga kundalik tartib o'rnatib oldi. Rasmiy ravishda 10-kun boshlandi. Kechirasiz, kiyimim g'alatiroq. Hozirgina shokolad fabrikasini sovg'a qilib yubordim. Men Shevinni topa olmayapman. Shevin, hojatxonadamisan? Men topdim. U aniq hojatda. Ey, qalaysan? Sen shu yerda ekansan-ku. Har 7 kunda o'zimni vaznimni o'lchab yuribman. Men buni kutmagandim. Videoni oxirida menda 500 ming dollar va mukammal tana bo'ladi. Shubham yo'q. Aytgancha, sen zo'r ketyapsan, do'stim. Rahmat. To'g'ri gapirdi. Bugun men bog' yaratmoqchiman, lekin bu safar uni o'lim chizig'idan jicha uzoqroq quraman. Bu pulni yutganimdan keyin fermani to'liq quyosh energiyasiga o'tkazmoqchiman. Mening fermam haqiqiy Tesla bo'ladi. Bu mening orzuyim. Shu narsani o'z fermamda amalga oshirmoqchiman. Shunchaki shu doiradan chiqib, pulni olishni sabrsizlik bilan kutyapman. Jimmy hozirgina aytdi, tornado xavfi bor emish. Mening bechora pullarim uchib ketyapti. Shiftimdan suv otilib chiqyapti. Yomg'ir juda ham qattiq yog'yapti. O'ylaymanki, eson-omon keyingi kunga o'tib olamiz. Orqamizda turgan odamni ko'ryapsizmi? U doira ichida 16 kun yashayapti. Esingdami ovqatsiz yashayman degan challenge videoying? Ha, albatta. Ikkinchi qavatga chiqib ko'rdingmi o'zi? Yo'q, chiqmoqchi bo'ldim, lekin u joy juda tik. O'ylaymanki, ular uyni buzishib yubormaydi. Agar shu yerda jim tursam, ular bir-birini asabiga tegishadi. Men esa tinchman. Hoy, nega to'xtadingiz? Davom eting. Yo'qol, Jimmy, biz endi boshladik. Biz zerikdik, bizni chiqar. Avval bir haqiqatni ayt. Beast Mr. Uzubi seni videolaringni zo'r dublyaj qiladi. Obuna bo'lib qo'y. To'g'ri, mayli, endi bularni tushiramiz. Kecha bolalar uyimni butunlay chalkashtirib tashlashdi. Endi hovlim oyna siniqlari bilan to'lib ketgan, juda ham asabiylashtiradi. Men juda ham asabiylashyapman. Chetler, qalaysan? Qo'rqyapman. Biz hozirgina shu attraksionni g'ildirakni atigi 2 soatga o'rnatdik. Sen sinovning 25% ni tugatganing bilan tabriklaymiz. Shuning uchun biz senga butun boshli karnaval olib keldik. Ajoyib. O, bu naqadar maroqli. Men uchun emas. Shevin, sezyapsanmi? Bu juda ham sekin aylanyapti. Ha, bu juda ham zerikarli. Men juda ham zerikdim. Bugun kiyimlarimni tartiblayotgandim va ularning orasidan eng kichkina qizimning yozgan kichik xatlarini topib oldim. Bu musobaqa juda katta qurbonlik. Axir farzandlarim bilan o'tkazadigan yozlarim soni cheklangan-ku. Menda to'rtta farzand va bir rafiqa bor va bu 18 yilning ichida eng yolg'iz qolgan vaqtim bo'ladi. Ovqatni tejash. Bu omon qolish davri juda ham og'ir bo'ladi. Lekin agar men bu yerda taslim qiladigan narsa bo'lsa, bu yolg'izlik bo'ladi. Bu haqida o'ylagim ham kelmayapti. Bir narsa aniqki, Gordon Ramsay ham men bilan tenglasha olmaydi. Axir men unga atigi 300 ming kaloriya berganman-ku. Yolg'izlik jonga tegdi. Atiga 30 kun yashadim. Ertaga 31-kun. Hammaga xayr. Bu men qilgan birinchi yomon qaror bo'lishi mumkin. Bu bir dasta qoldiqlar xolos. Faqat xavfsizlik uchun bularni qaynatyapman. Hidini aytmasa ham bo'laveradi. Ha, mening tepamda kameralar turibdi. Jimmy bilgan, bu 100 kunlik sinovda kiyimsiz uxlolmayapman. Hammaga salom. Biz hozir Shevinga sovg'a olib ketyapmiz. Buni o'zi ham bilmaydi. Shevin uydamisan? Ha, albatta hozir. Kelinglar, kelinglar. Biz sizni juda ham sog'inib ketdik. U juda ham xursand. Ular senga sovg'a olib kelishdi va men bu qizchaga, yo'q, dadangga sovg'a olib bera olmaysan deb ayta olmadim. Shuning uchun mayli dedim. Mana ol. Ular nafaqat sovg'a olib kelishdi, balki keyingi 24 soatni sen bilan o'tkazishadi. Voy, rahmat, Jimmy. Axir otajon. Bu men chizgan rasmlarmi? Ha, men ularni saqlab qo'ygan edim. O, rahmat sizga. Va yana Shevinning rafiqasi keldi. Shevin oilasini ko'rmaganiga deyarli bir oy bo'ldi. Shuning uchun men ularga bir kun va tinchlik berdim. Faqat ular orasida bo'lsin. Kamera ham dam olsin. Va endi ular ketadigan payti bo'ldi. Lekin Jimmy, chin dildan aytamanki, bu hayotimdagi eng yaxshi sovg'a edi. Rahmat senga. Yangi kun boshlandi va bu safar Ryan shu yerda. U butun Amerikani kesib o'tib, menga bir tiyin olib keldi. Shevin, bilasanmi, o'g'lida nima olib kelyapti? Bir tiyin. Ha, bolalarim menga bu haqida hammasini aytishgan. Men bu tiyinni senga ko'ngil ocharlik uchun beraman. Ertaga 50-kun va bizda u uchun katta syurpriz bor. Lekin unga aytmoqman. Xayr. Xo'sh, rasmiy ravishda Shevinning doirada yashab qolganiga 50 kun bo'ldi. Shu maxsus kunni nishonlash uchun men ba'zi YouTube'dagi do'stlarimni ham chaqirdim. Ana u chiqdi. Salom bolalar. Oldinga esa 100 ming dollar naqd pul. Agar hoziroq doiradan chiqsang, hammasi seniki bo'ladi. Men shunchaki shu yerda yotib, yana 400 ming topsam bo'ladi-ku. Ammo to'g'ri. Xo'sh, agar 150 ming dollar desamchi, baribir chiqmaysanmi? Yo'q, albatta. Bu bola menga yoqdi. Xo'p, mayli, shunchaki agar ha deganingda, men bu joyga marsh guruhini chaqirar edim. Va eng zo'ri men ularga butun tun davomida chalishlari uchun pul to'ladim. Omad senga, Shevin. O, xudoyim. 50 kunni o'tkazdim. Demak, endi orqaga yo'l yo'q. Birinchi 50 kun sinov edi, ammo keyingi 50 kun haqiqiy aqldan ozish bo'ladi. Oh, buni qarang, buni qarang. Rostini aytsam, men bunday tugadi deb o'ylamagandim. Bolalar, tayyormisizlar? Ular hozir yoqishadi. Yoqishyapti, ha, yoqildi. Buni qaranglar, aqldan ozdiradi. Yur, yur, Shevan, yur. Buni qarang. Doiraga ehtiyot bo'l. Ha, yana. Zo'r shou bo'ldi, to'g'rimi? Rostdan ham endi biz feyerverk ekspertlari bo'lishimiz kerak shekilli. Bo'ldi, yetadi, to'xtating. Men hech narsani ko'rmayapman. Bu yoqqa keling, bolalar. Xo'sh, eng muhimi bugun 5-iyul. Demak, biz ketishimiz kerak. Ko'rishguncha xayr, biz yana kelamiz. Hammaga xayr. O, rahmat. Endi Jimmy yana nimalarni o'ylab toparkan? Men biroz qo'rqyapman. Men nima o'ylab topishimdan qo'rqyapsanmi? Ha, aniq. Xohlaysanmi, seni bir oyga tinch qo'yaman. O, yo'q, Jimmy. Sen yo'q bo'lsang, men doim zerikkan bo'laman. Bunga albatta ishon. Mana oqibatlari. Bir necha marta doira chetiga juda yaqin bordim. Shuning uchun endi o'ylayapman, atrofiga qanday qazish kerak. Agar Jimmy rostdan ham 30 kun qaytib kelmasa, u qaytguncha men butun boshli xandaqni qazib tugatgan bo'laman. Bugun men aralash sabzavotlar va konserva go'shtni yeyapman. Hatto isitmadim ham. Ovqat bu yerda eng katta muammo bo'lyapti. Bu go'sht g'alati hidlanyapti. Men 60 kunlik doirani ichida qilinadigan narsalarni deyarli hammasini qilib bo'ldim. Xandaq qazdim, bog' qurdim, olov yoqdim, orqa tarafga to'siq yasadim va hammasini qilib bo'ldim. Endi esa shunchaki yashayapman. Hech narsa qilishni xohlamayapman. Shunchaki uxlashni xohlayman. Mana bu Shevinning uyi. Men bu yerga 30 kundan beri kelmagandim. Hali tirikmikan, ko'ramiz. Hazillashyapman albatta. U doiraning atrofiga xandaq qazibdi. Bu odam jiddiy ish qilgan. Keling, holini ko'ramiz. Hey do'stim, qalaysan, Jimmy? Meni sog'indingmi? Ha, albatta. Shunchalik hayajonlanyapsanmi? Hatto qo'ling titrayapti. Ha, aynan shunday. Men bilmas edim uni 30 kunga yolg'iz qoldirish bunchalik ta'sir qiladi deb. Ha, mana bu bo'ron oynasi. Bo'ron kelganda shu joyga o'tirib, momaqaldiroqni tinglayman. Ajoyib. Men esa 30 kunda shu videolarni olib chiqdim. Qoyil. Ko'rib turibsizki, yana bo'ron boshlandi. Endi ishlar jiddiylashadi. Oxirgi 10 kun juda jinnilik bo'ladi. Nima deding? Juda eshitmay qoldim. To'g'risini aytsam, 30 kunlik sinov men uchun qiyin bo'ldi deb o'ylagan edim. Ammo u meni hali ham orqada qoldirmayapti. Shevan, tortni yarmini qanday kesasan? Pichoq bilan. Yaxshi, uyni yarmini qanday kesasan? O, xuddi shunday. Qarang, u barcha oynalarni tekshirib ko'ryapti. Uyimizni haqiqatdan ham yarmiga kesadimi, yo'qmi deb. U nimaga shunchalik tekshiryapti? Men Jimmyni hazilini tekshirib ko'ryapman, lekin keyin tashqariga qaradim. Ha, bolalar, uyni yarmidan kesamiz. Qani, boshlang. Sen rostdan ham uyimni yarmidan kesasanmi? Men 5 daqiqa oldin buni haydashni o'rgandim. Eslatib o'taman, hammasi bundan keyin yanada qiyinlashadi. Ha, albatta. Ehtiyot bo'l. Oh, buni qarang, kesildi uy. Shevon, uyingni qara. U aqldan ozgan. Men buni ishlaydi deb o'ylamagandim. Bu ish zo'r bo'ldi. Bir necha kundan keyin bu uyni yoqib yuborishingiz ham mumkin. Agar men biror narsa qilmasam. U aqldan ozgan. Bugun og'ir kun bo'ladi. Hozir 9 kun qoldi. Qancha vaqt o'tganini ham eshitgim kelmayapti. Jimmy yaxshi o'ylagan, lekin men baribir qolaman. Juda ham zerikib ketdim. Men keldim. Shevon, agar hozir darrov chiqsang, senga $250,000 beraman. Bilaman, juda issiq. Men senga chiqish yo'lini bermoqchiman. Bugun 38 gradus, lekin hozir taslim bo'lgandan ko'ra o'lishni afzal bilaman. Rostdan, albatta. Xo'sh, ko'ramiz ertaga qaysi holatda bo'lasan. Men sizlarga ruxsat beraman. To'liq tentak rejimini yoqing. U yerda nima bo'lyapti? Bu ovoz faqat Chandlerniki bo'lishi mumkin. To'g'ri. Bular aqlni ozganmi? Albatta. Bu nima qilganingiz? Oh, foydasiz. Shevon, buni qara nima qildim. Vay. Men xursandman. Endi haqiqiy rassom bo'ldim. Menimcha ular taslim bo'lmaydi. Yomg'ir juda uzoq vaqt yog'ib turibdi. Shevinning asabiga tegish uchun doira atrofiga katta karnaylar o'rnatdik. Eng yomon tomoni shuki, ular vaqti-vaqti bilan to'xtaydi va yana ishga tushadi. Qanday qilib o'chirsam ularkini? Men endi qayta ishlangan ovqatni hech qachon yemayman. U juda issiq. Qarang, ana uyni ko'ryapsizmi? Uyni butunlay o'rab olib, hech narsa demang. Olg'a. Bu zo'r bo'ladi. Oh, yaqinlashmang. Mana eshitayotgan bo'lsangiz, boshingizni qimirlating. Agar tuni bo'yi qolib bersangiz, har biringizga $1000 dan beraman. Meni qo'rqitishyapti. Agar umuman chiqmasangiz, $2000 dan beraman. Endi ertaga kelamiz. Masxarabozlar hali ham shu yerda turibdi. Qo'shimcha xavfsizlik kabi. Endi uxlaydigan payt bo'ldi. Seni doira ichida qoladigan vaqting 24 soatdan kamroq. Shuning uchun endi uyingni buzamiz. Rostdanmi? Boshlayver. Buz. Albatta. Bu maroqli ekan, ishoning. Ha. U mazza qilyapti. Yo'q qilishsa, yo'q qilishsin. Oh, bu juda ajoyib. Vayron qilish shu yerda tugadi. 19 soatdan keyin ko'rishamiz. Taymerni ko'ryapsizmi? Ana u yerda. Ularni anchadan beri ko'rmaganman. Hozir his-tuyg'ularim juda kuchli. Pul bu biz hayotimizni almashtiradigan narsa. Men hayotimni 1/3 qismini 500 000 dollarga almashtiryapman. O'zingni qanday his qilyapsan? Men hozir o'zimda basman. Yaxshi, men syurprizni tayyorlatganimda shu xonada tura olasanmi? Ha, albatta. Men hayajonlanyapman. Men ularning ovozini eshityapman. Hammangiz tayyormisiz? 10 dan sanaymiz. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Qani chiq. O xudoyim. Bu rasmiy 100 kun tugadi. Qizil chiziqni bos. Aldamayapsanmi? Yo'q, bosaver. Bu yutdi. Men sizlarni sog'indim. Hoy, yaxshimisan? Meni sog'indingmi? Mana senga 500 000 dollarlik chek. Bu 100 kun ajoyib o'tdi, lekin rostini aytsam, tugaganidan xursandman. Biz ham xursandmiz. Beast Mr. Uzb kanaliga obuna bo'ling va like bosing. Bundan-da qiziq videolar hali oldinda. Bu 100 kun ajoyib o'tdi, lekin rostini aytsam, tugaganidan xursandman.